Yani quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol. X teng bir ushbu tenglama yildizi bo'lsa, uning koeffitsientlari yig'imini toping. Xo'p, uning koeffitsientlari yig'imini topamiz. Koeffitsientlar qaysidir? X kub oldidagi koeffitsient 1 ga teng, yozilmagan. 1 qo'shib x kvadrat oldidagi koeffitsient minus 1 ga teng. Plus x oldidagi koeffitsient minus y ga teng. Va plus 4. Ya'ni 1 minus 1 minus y plus 4 ni topishimiz kerak ekan. X teng 1 bu ushbu tenglamaning yildizi ekani ma'lum. Bu degani x ning o'rniga 1 ni olib kelib qo'ysak, tenglamaga tenglamani qanotlantiradi. 1 ni olib kelib qo'yaylik, 1 ning kubi 1 minus bir ko'paytirib 1 ning kvadrati minus 1 minus q plus 4 teng 10. Bu tenglik hosil bo'ladi, chunki yildiz bo'lganligi sababli tenglik bajariladi. Biz aynan xuddi shu ifodani topishimiz kerak edi. Bu ifoda nolga tengmi? Shunday qilib javob nolga teng. Hop, navbatdagi misolga o'tamiz. Hop, bu yerda mana bu tenglama berilgan, uni yildizlari yig'imchasini toping. Ikkinchisi ko'paytmasini toping. Uchinchisi o'rta arifmetikini toping. Va to'rtinchi savol o'rta geometrikini toping. Dastlab 3-chi darajali tenglamalar, ya'ni kubik tenglamalar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. X kub plus ax kvadrat plus bx plus c teng 0. Mana bu tenglamani qarang. Bu tenglama yildizlari yig'imchasi x1 qo'shib x2 qo'shib x3 minus a ga teng. X1 ko'paytirib x2 qo'shib x2 ko'paytirib x3 qo'shib x1 ko'paytirib x3 minus plus b ga teng. Yildizlari ko'paytmasi, ya'ni x1 ko'paytirib x2 ko'paytirib x3 minus c ga teng. Uchinchi darajali mana bunday tenglamalar uchun va yildizlar uchun mana bu tengliklar bajariladi. Endi shundan foydalanib mana bu misolni ishlatamiz. Bu yerda tenglamani quyidagi ko'rinishda olishimiz mumkin. X kub plus 0 ko'paytirib x kvadrat minus 7 ko'paytirib x minus 6 teng 0. Bu tenglama bilan taqqoslaydigan bo'lsak, a'ni o'rnida 0 turibdi. B'ni o'rnida minus 7 turibdi. C'ni o'rnida minus 6. Demak, endi mana bu tengliklardan foydalanib biz savollarga javob beramiz. Yildizlari yig'imchasini toping. Yildizlari yig'imchasi minus a ga teng. Bizda a 0 ga teng. Demak, yildizlari yig'imchasi 0 ga teng. X1 qo'shib x2 qo'shib x3 teng minus a teng. A 0 ga teng bo'lganligi sababli bu yerda 0 hosil bo'ladi. Demak, javob 0. Yildizlari yig'imchasi. Hop, birinchi savolga javob berdik. Yildizlari ko'paytmasini toping. Yildizlari ko'paytmasi mana bu yerda keltirilgan. Ko'paytmasi minus c ga teng. Bizda c minus 6 ga teng. Demak, c'ni o'rniga minus 6 olib kelib qo'yamiz. X1 ko'paytirib x2 ko'paytirib x3 teng minus c. C'ni o'rniga minus 6 qo'ysak, bu minus bilan plus 6 bo'ladi. Javob yildizlari ko'paytmasi 6 ga teng. Bu savolga ham javob berdik. Yildizlari o'rta arifmetikini toping. O'rta arifmetika degani nima degani? Bizga ikkita son berilgan bo'lsa, a1, a2. Ularni o'rta arifmetika degani ularni topish uchun ularni qo'shib 2 ga bo'lishimiz kerak. Agar 3 ta son berilgan bo'lsa, ularni qo'shib turib 3 ga bo'lishimiz kerak. Umuman n ta son berilgan bo'lsa, a1 ularni o'rta arifmetika topish uchun ularni hammasini qo'shib turib n ga bo'lishimiz kerak. Mana shu formuladan foydalanamiz. O'rta arifmetikani toping, demak yildizlarni o'rta arifmetikani topishimiz kerak. 3 tasini qo'shib x1 qo'shib x2 qo'shib x3 taqsim 3 teng. Ularning yig'imchasi 0 ga teng. 0 taqsim 3 teng bo'ldi. Demak yildizlarni o'rta arifmetigi 0 ga teng ekan. Hop, keyingi misol. Keyingi savol
Orta geometrigini topluyor. İki de sonra orta geometrigini topluyor için bunlarla köpeytirip yıldız çıkarsınız gerek. Kvadrat yıldız. Eğer üç de sonra bir ürgen olsa bunlarla köpeytirip biz kub yıldız çıkarsınız gerek. Umuman eğer bizge en tasan verilgen olsa bu halda bunlarla köpeytirip yeninci dereceli ildiz çıkarsak bu sallarının orta geometrigini hasıl kılarız. Ve şu formüllerden faydalanıp bana dörtüncü sorulgu cevap veririz. Orta geometrigini topayın. Demek ildizler orta geometrigini topuşu için biz bunlarla köpeytirip üçüncü dereceli ildiz çıkarsınız gerek. X1, X2, X3. İldizler köpeytirmesini bir yolu top geldiniz. 6 getin ve bunu oraya 6'ını atıyla koyarız. Neticede kubi düzasında 6'ını fasıl kullanırız. Şimdi yakalım cevap. Teynenler ildizlerinin orta geometriği kubi düzasında 6 getin.